Diqqat, ogoh bo'ling. Dollar, yevro va rubl borlarga muhim xabar hozirgina e'lon qilindi. Barcha tezda xabardor bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Ushbu ma'lumotdan to'liqroq xabardor bo'lish uchun video ostidagi like tugmachasini bosib kanalimizga obuna bo'ling. Siz orqali bizning kichik mehnatimizni qadrlagan bo'lasiz. Barchangizga kattakon rahmat. Diqqat qiling. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning O'zbek so'miga nisbatan 8-iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 52,23 so'mga oshdi va 12049,44 so'mni tashkil qildi. Yevro kursi ham 75,18 so'mga ko'tarildi va 14024,34 so'm etib belgilandi. Rossiyaning rubli esa 2,4 so'mga balandladi va 163,92 so'mni tashkil etdi. Hurmatli tomoshabinlar, ushbu videorolik ostiga bir donadan like bosib kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.